Assalomu alaykum. Ma'lumotlar bazasi kanaliga xush kelibsiz. Yoshlikda ko'pchiligimizga baliq yoki o'rdaklarni oziqlantirish juda ham yoqardi, to'g'rimi? Aksariyat hollarda yaqinlarimiz bilan piknikka yoki bo'lmasa do'stlarimiz bilan ko'lga cho'milgani borganimizda hovuz bo'yida yig'ilib turgan ko'plab baliqlarga ko'zimiz tushardi va albatta ularga oziqqa tashlamay o'tib keta olmasdan suvga non bo'laklarini tashlab yuborardik. Bizning bugungi qahramonimiz bo'lgan kichik bir bolakay qachonlardir bizga o'xshab dengiz jonivorlarini oziqlantirishga qaror qildi. Mana minoksidil zakaz qiluvdik. Qaratcha kimdan? Sultonov Abdulla degan akamizdan kelgan. Mana hammasi shahar, qishloq joyigacha, o'zimiz joyigacha olib kelib berishdi. Mana akamga rahmat. Bosha zakaz berdi, internetda o'zlaring bilasizlar, har xil narsalar bor, kimgadir ishonish kerak, kimgadir ishonmaslik. Lekin biz avval shu narsani sinab ko'rdik, bu hammasi ishonchli. Tversk oblast, Vishnevolovskiy, Solnichniy degan hammasigacha Aziz Usmonov nomiga o'zimiz nomimizga Sankt-Peterburgdan mana 4-5 kunga keldi. Biroq u kimni oziqlantirayotganini ko'rmayotgandi va umuman oziqlantirayaptimi o'zi, yo'qmi buni ham mutlaqo bilmasdi. Boisi to'q rangdagi suv uning ostida nima yashiringanini ko'rsatib bermayotgandi. Avvaliga u shunchaki non bo'laklarini suvga tashlab to'lqinni kuzatib o'tirgandi, ammo kutilmaganda ertaklarda sodir bo'ladigandek suv to'lqinlari chekinib, uning yuzasiga ushbu mo'jiza qalqib chiqdi. Bu bolakay o'ziga qanday yangi do'st topib olganligini ko'rib, siz shunchaki hayratga tushishingiz mumkin. Ha, yegulikning hidini ilg'ab qirg'oqqa kimsa naqd dengiz skatining o'zi suzib chiqqanda, biroq bu vaziyatda avvalo yoshdov yurak bolakayning xatti-harakatini alohida ta'kidlab o'tish lozim. Negaki bu vaziyat bizda ikki yoqlama tuyg'ularni vujudga keltirdi. Sababi yo bu bola haqiqatan ham qo'rquv nima ekanligini bilmaydi yoki u kim bilan aloqa qilayotganidan mutlaqo bexabar. Negaki dengiz skatlari albatta barchasi emas, inson uchun xavfli jonivorlar sanalishi mumkin. Biroq yaxshiyamki ushbu uchrashuv barcha uchun ko'ngildagidek intiho topdi. Bizda hozircha shular edi. Xayr, salomat bo'ling. Assalomu alaykum. Mana men aksidildi internetda ko'rib zakaz qilgandik. Mana pulni jo'natgandik. 4 kunda yetib keldi. Akalarga katta rahmat. Mana hozir olib kelib, olib turibman. Rahmat katta. Mana men aksidildi zakaz qiluvdik. Qaratcha kimdan? Sultonov Abdulla degan akamizdan kelgan. Shahar, qishloq joyigacha, o'zimiz joyigacha olib kelib berishdi. Mana shu akamga